Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar Samandar Vlogs kanalidasizlar. Do'stlar, obunachilarim, hurmatli, mana shu video roligimga maksimal darajada like bosib yuboringizlar. Men 1 minut kutib turaman. Xo'p. Like bosib bo'lgan bo'lsalaringiz, bugungi video roligcha Parnigim, o'zimni Parnigim, ana shu chet davlatda Parnigim nimalar ekkanimni sizlarga ko'rsataman. Pomidor, badring, baqlajon, qalampir, chinoq, karam, hamma narsa ekilgan. U parnikda ozmi ko'pmi mehnatim ketgan do'stlar. Mana shu sizlarga bugungi mana shu video obzor qilib parnikimni bor ichlarini, nimalar tekkanini, hamma narsani ko'rsataman. Sizlar esa maksimal darajada like bosib qo'ysalaring, bizlar mana shu videolarim ko'proq rikka chiqsa, men shunchalik yaxshiroq video ishlashga harakat qilaman do'stlar. Sizlardan talab qilinayotgan narsa oddiygina narsa. Maksimal darajada like bosib qo'yinglar. Akalar, iltimos, qani video rolikni boshlaymiz do'stlar.